Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Gift to Cash kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda avtomatik mining qilib pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsanglar, biz videoni boshlaymiz. Mana bizning bugungi video obzorimizda 6-sanada ochilgan yangi mining sayt. Bu saytning nomi Trustqa deb nomlanadi. Demak, saytga kirishimiz bilan xuddi shunaqa glavniy oynasi ochiladi. Bu yerda sayt haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Interfeysini ko'rib turganingizdek, ancha ko'zga yoqimli qilib ishlab qo'yishgan. Bu yerda mana qanaqa qilib pul ishlash kerak, nimalardan pul ishlanadi, shularni ko'rib borishingiz mumkin. Investitsion strategiya bor, targoviy bot bor va все готово deb qo'ygan. Ya'ni bu sayt bizga kiritgan sarmoyada tradingda savdolar qilib bizga kunlik daromad olib beradi. Ya'ni kunlik daromadimiz 10% tashkil qiladi. Pastroqqa tushib kalkulyatorni ham ko'rsanglar bo'ladi. Misol uchun mana 3 xil tarifi bor. Tarif silverda sizlar kunlik 10% daromad olsanglar bo'ladi. Minimalniy sarmoya 100 rubldan boshlanadi va ko'rib turganingizdek bizga kiritgan sarmoyamiz 15 kun ishlaydi. Bu yerdan kalkulyator qo'ysanglar bo'ladi. Misol uchun 3300 rubl kiritsak, pastda statistikasini ko'rishimiz mumkin. Все срок, ya'ni 15 kunda biza 5025 rubl foyda olsak bo'ladi. Kunlik dohodimiz 335 rubl tashkil qiladi. Ya'ni aytib o'tganimdek, bu saytdan biza minimalniy kunlik 10% daromad olib boramiz. Tarif Goldga o'tsa minimalniy sarmoyasi 15000 rubl va bu orqali kuniga 11% daromad olishimiz mumkin. Tarif premium bo'limi orqali biz kunlik 12% daromad olamiz va minimalniy sarmoyasi 30000 rubl tashkil qiladi. Bularni ishlash kunlari sal ko'proq bo'ladi, ya'ni 20 kun va 25 kunni tashkil qiladi. Xuddi shu tariqa saytdan ma'lumot olishingiz mumkin. Bu yerda referalniy silkasi haqida ma'lumot olsanglar bo'ladi. Ya'ni 10, 2 va 1% hamkorlik dasturi bor. Saytga уже 122000 rubldan oshiq sarmoya kiritilgan. Demak, pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish kerak. Uning uchun registratsiya tugmasini bosamiz va bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Birinchi qatorga login, ya'ni username, ikkinchi qatorga email, uchinchi qatorga parol yozib, galskani qo'yib biz registratsiya tugmasini bossak bo'ldi. Biz saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz. Men hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana biz saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Ya'ni glavniy oynasi bizda statistikalarni ko'rib borishingiz mumkin. Investitsion strategiyani ko'rsatib o'tdim, referalniy programmani ko'rsatib o'tdim, 3 rublli hamkorlik dasturi bor. Historia account bo'limi orqali sizlar o'zingizlarning istoriyalarini ko'rib borishingiz mumkin. Qachon pul kiritgansizlar, qachon chiqargansizlar, pul qachon kelib tushyapti, shular haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Podpiska pro bo'limi orqali sizlar pro account sotib olishingiz mumkin. Buni narxi 500 rubl bo'ladi. Bu yerda sizlar qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Cashback вывод 10% pris summadan depozit deb qo'yganim. Depozit kiritsanglar 10% yana plus daromad olishingiz mumkin. Buni sotib olish uchun ko'rib turganingizdek 500 rubl kiritishingiz kerak, lekin ja katta plus tarafi yo'q. Xohlasanglar olinglar, xohlamasanglar yo'q. Kabinet tugmasini ustiga bir marta bosamiz, bu yerda o'zimizning kabinetimizni ko'ramiz, istoriyamizni ko'rib borishimiz mumkin va lider diniya bo'limidan biz kunlik konkursni ko'rib borishimiz mumkin. Ya'ni bir kunda eng ko'p sarmoya kiritgan odam konkurs g'olibiga aylanadi va ko'rib turganingizdek bonus summalarini ko'rishingiz mumkin. Hozirda mana shu odam 10000 rubl sarmoya kiritibdi, ya'ni bugun va agar yutsa 322 rubl yana balansiga bonus tariqasida olishi mumkin. Qolgan ma'lumotlarni ham bu yerdan ko'rib borsanglar bo'ladi. Cashback bo'limi orqali biz mana Kaliso Fortuna aylantirib yana pul to'g'larni to'sib bo'ladi. Hozirda menda 0 ta vresheniya bor. Agar sizlar saytga 1000 rubl kiritsanglar, bitta vresheniya beradi. Krutit tugmasini bosib, sizlar aylantirib yana pul to'g'larni yutib olishingiz mumkin. Eng qimmati ko'rib turganingizdek 100 rubl ekan. Endi sizlarga sarmoya kiritishni ko'rsatib o'taman. Buning uchun my strategiya bo'limiga o'tamiz va investirovat tugmasini ustiga bir marta bossak bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Har xil kriptovalyutalar bor, bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin. Biz Payer orqali sarmoya kiritamiz. Payer ustiga bir marta bosamiz. Undan oldin bu yoqqa summani yozib, Payerni tanlab, pastda mana sozdat tugmasini bossak bizga ajdana перехода degan yozuv chiqardi. Hozir bizga yangi oyna ochiladi. Demak, ko'rib turganingizdek 200 rubl sarmoya kiritamiz. Продолжить tugmasini bossak, menimcha bu saytga sarmoya kiritish avtomatik bo'ladi. Payer ustiga bosish kerak ekan. Payer rublni tanlaymiz va ko'rib turganingizdek bu saytga biz avtomatik tarzda sarmoya kiritishimiz mumkin. Bu yerdan подтвердить tugmasini bossak bo'ldi. Mana tugmani bosdik, bizga xuddi shunaqa oyna ochilib, sirazi saytga qaytarib yubordi va успешнее degan yozuv chiqardi. Ko'rib turganingizdek investitsiya 2 turibdi, всего заработано. Hali men natijalarini olmadim. Har 24 soatda bu saytdan 10% natijalarini olishim mumkin. Ya'ni 200 rubl sarmoya kiritgan bo'lsam, har kuni men bu saytdan avtomatik mining qilib 20 rubldan foyda olib borishim mumkin. Demak, my strategiya bo'limiga o'tamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek mana summa bu yerda 210 rubl bo'lib turibdi. Ya'ni sarmoya kiritganim uchun menga 5% cashback berdi. Ya'ni 200 rublim 210 bo'lib tushdi.
mana shunda kunlik 21 rubldan bu saytdan avtomatik pullar ishlab borishim mumkin. Xohlasanglar mana bu yerdan Historia account bo'limi orqali kiritgan sarmoyalar va qolgan narsalarni ko'rib borishinglar mumkin. Bu yerdan cashbackini bizga ko'rsatmagan. Demak, o'zi 5% lik cashback bergan. Xuddi shu tariqa bu saytdan pullar ishlasanglar bo'ladi, lekin riskga ham amal qilinglar. Ortiqcha pulinglar bo'lsa, bemalol kiritib qo'yib, sizlar ham avtomatik pullar ishlab borishinglar mumkin. Demak, sayt xuddi shundan iborat, unaqa qiyin bo'limlari yo'q. To'liq tushuncha berib o'tdim deb o'ylayman. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, bu sayt silkasi bizning Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalimizga qanaqa qilib o'tish kerakligini screenshotini ekranga chiqarib qo'yaman. Bemalol Telegramga o'tib, bu saytni silkasini olib, sizlar ham pul ishlashinglar mumkin. Keyin xuddi shunaqa sizlarga sarmoyali va sarmoyasiz pul ishlaydigan ishonchli saytlar kerak bo'lsa, bizning YouTube va Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa saytlar haqida ko'p va tez biz video obzor qilib chiqarib turamiz. Demak, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlab borasizlar degan umiddamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.